Assalomu alaykum Oliy Mebel jamoasining aziz obunachilari. Mana sizlar uchun Vini modellaridan, Hayte modellaridan, har xil fasonlardan obzor qilish uchun keldik. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlanglar, like bosinglar, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Hali bundan-da zo'rlari chiqadi. Inshaalloh mana har xil modellarimiz bor, ko'rsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa chiroyli, arzon narxda hamda vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Hormang usta Ahrorbek. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ahrorbek, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Sizlarda. Rahmat. Bugun Yana ishlaringizni obzor qilish uchun keldik mana. Aka, Har xil modellaridan bor ekan. Mustaqillikning 35 yilligi munosabati bilan 1 sentyabrgadir mana shu ko'rib turgan ishlaringiz aksiyaga qo'yib yubordik. Mana shu ko'rib turgan modelingiz Hayte model, 4.30 ga 2.30 razmeri, 4 700 000 so'mdan vodiy bo'ylab доставка si ichida. Mana ko'rsanglar, xohlagan materialda qilib beramiz. 5 kundan bir haftaga tayyor bo'ladi uzog'i bilan. Mana заказ qilsanglar, xohlagan rang, xohlagan цвет, xohlagan material, моющий material, замш material, социальный material. Har xil Ko'rib, расцветка bor, imkoniyat bor. Bor. Endi buni пружиналari, мочалка lari keladigan bo'lsa, Пружина Pampers 22 плоть мочалка da ishlatilgan, 100% teri. 100% terak. Xo'p, buni orqalarichi? Orqalari Orqalari o'zini materialdan bo'lgan. Ko'p odam slon qoqib qo'yishadi, o'zini materialidan. Xo'p, DP qo'yilgan oxirgadir. Ko'p odam mana shu yarmigadir qo'yib эконом qilib. Bizda oxirgadir qo'yilgan. Xo'p, aziz obunachilar, orasini ochib turing. Aziz obunachilar, mana unga ahamiyat berib qo'yasizlar. Yonboshlari ham o'zlarini materiallaridan, hamma yo'q holatda chiroyli. Dolisi чётко. Xudo xohlasa, mana keyingisi. Keyingisi xuddi shundan раскладка si osmon rang rangida. Bu ham пружина Pampers 22 плоть мочалка da bo'lgan, orqalari o'zini materialda, 100% teri. Размер 4.30 ga 2.30, komplekt bu ham 4 700 000 so'm vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Boshqa viloyatlarga kelishuv asosida chiqarib beramiz, voha tomonlarga. Aha. Buni ham 3-4 pufilari bor, aziz obunachilar. Uchta Bular pufigi bor. Pufilari taylarida. Pufillarning Joylarimiz razmeri nisbatan ozroqligi uchun taylariga qo'yib qo'yganmiz. 50-70 katta tumbadan ekan. Keyingisi Keyin молочный цвет i. Bunda stolimiz bor. Xohlagan stol qo'yiladi. Stoli 4 700 mingdan bu ham. 4 700 ming so'm vodiy bo'ladi dastlabki ichida. Mutlaqo bepul. Ha. O'tgan safar tumbalarni puxtaligini ko'rsatuvdik. Endi buni ham bir qator sinab berishimiz kerak edi endi usta Ahrorbek. Xohlasa 100% terida bo'lgan 3 yilga garantiya beramiz. Irg'itib yuborsa hech narsa bo'lmaydi. Maza ishlatiladi. Ko'p odam mana bu plastmassa deyapti. Buni do'kondan olsak 1 kilo bittasini 200 kilo ko'taradi deb beradi. Bu yerda 4 ta bor, 800 kilo ko'taradi degani. Lekin bunga unchalik yuk qo'yilmaydi. Xudo xohlasa maza ishlatadi. Ko'ryapsizlar 3 yilga obunachilar. garantiya beriladi. Ko'ryapsizlar obunachilar, mana tashlab yuboryapti ham, hech narsa bo'lgani yo'q. Xudo xohlasa bu narsa quyma narsa. Behijolat haligi sinib netib qoladi degan narsa yo'q. Lekin sinib qolgan taqdirda ham 4000 5000 so'm bilan almashadi bu. Keyingisi yana bitta молочный ishimiz. Uchta pufigi bor. Размер 4.30 ga 2.30. Buni ham narxi 4 700 ming so'm. 4 700 ming so'm. Vodiy bo'ylab. Vodiy Vodiy bo'ylab. Deganda Andijonni hisobga olmanglar. Namangan, Farg'ona, Qo'qon, Andijon. Доставка si mutlaqo bepul. Dastlabki mutlaqo bepul. Voha Aziz tomonlarga obunachilar. kelishuv asosida chiqiladi. Xudo xohlasa mana ko'ryapsizlar obunachilar, ishlarni sifatlarini, choklarini yana bir qator отдельный baho berib qo'ysanglar bo'ladi. Sizlar uchun choklarini от души olyapmiz. Mana qo'llari har xil kreativ. Xohlanglar bu qo'ldan desanglar bundan, bunisidan desanglar yana bo'lakchasi har xillardan bor. Keyingisi usta Ahrorbek. Yangilik qilib ish olib chiqib qo'yganmiz. 100% сосна диск bo'ladi. Qo'llariga bir qaranglar, akula qo'l deb qo'yadi buni. Qo'llari ham bo'lakcha. Необычный. 100% сосна диск. Bu сосна диск 100%. 100% сосна диск. Keyin buni burchagi 90 gradusli qilingan. Burchaklar To'g'ri 90 gradus, burchakka aziz obunachilar. Плотный tushadi, hali ochilib Qo'ysanglar qolmaydi. bo'ladi. Orqalari burchakka to'g'ri boradi. Ha, размер i 4.30 ga 2.30 bo'ladi. To'g'ri Buni 30 ichida 2.30. ikkita yostiqcha qo'shib beriladi. Ikkita yostiqchasi bor. Buni Buni ham Tumbalari 3 ta bo'ladi. Tumbalari ham katta-katta, 50 ga 70. 50 70 Bu ham tumbalardan. shunaqa, chidamligi yaxshi, sifati zo'r. 100% сосна bu. Ko'ringlar obunachilar. Ha, Vodiy bo'ylab tashlab 6 million so'm, доставка si mutlaqo bepul. Xo'p, yana bitta расцветка si. Ha, usta Ahrorbek. 4.30 ga 2.30 bir xil. Bunda nima deyapsiz? Buni raskletkasi, молочный цвет i. Aha, buni молочный цвет i. Ha, размер i 4.30 ga 2.30. Bundan ham ikkita yostiqcha qo'yilgan. Buni размер i 4.30 ga 2.30. Narxiga keladigan bo'lsa 6 million so'm. Xo'p, bu ham 100% sosna DSP. Ha, 100% sosna DSP. Vodiy bo'ylab 6 million доставка si ichida. Ichida, vodiy bo'ylab доставка si ichida 6 millionda. Keyingi mana bu Meduza modelingizni ko'rsatib beramiz endi, kadr buzmasdan. Meduza modelimiz 4.30 ga 2.30. Сиденья lari ham rosa keng. Сиденья lari Bemalol yotib foydalansa bo'laveradi. 3 tumbasi, 3 pufigi bor. Bu 2025-yilda oxirgi noyabr oyida chiqqan model. Chiqqan hamda hozirgi trenddagilardan. Trendda bo'layotgan model. Ko'p Toshkentlarda $700, $800 deb sotishyapti. Bizda unaqa emas. $450 vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Faqat 1 yanvar sentyabrga to'g'ri. 1 sentyabrga to'g'ri mustaqillik 35 yilligini munosabati bilan buni aksiyaga Aksiyaga qo'yilyapti. Qo'ydik. Xo'p, yangi турецкий modellar. Mexanizmli modelimiz. Qo'llari ziljiydi, спинка lari ham ziljiydi. Buni ichida ikkita yostiqchasi bor. Размер i 3.30 ga 2.30 bo'ladi. Ikkita pufigi bor. 100% sosnadan bu ham. Oyoqlari ham yog'och qo'yilgan. Oyoqlari ham Yog'ochli. Yog'och. Aziz obunachilar, ko'rib qo'ysanglar bo'ladi. Sosna yog'ochda bo'lgan ekan. 100% sosna yog'ochda bo'lgan. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 6 million so'm. Vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Xo'p, endi Ahrorbek, yana bitta qo'shimcha qilib ketamiz. Kimlardir haligi variantga so'rayapti. Muddatli to'lovga. Muddatli to'lovimiz qanaqa? Muddatli to'lovga Uni ola olmaymiz. Sababi reklamaga kirib qolmasin. Muddatli to'lovga bir dona pasport evaziga chiqarib beramiz. Qanaqa mebel olishdan qat'iy nazar bir dona pasport evaziga chiqarib beramiz. Xo'p, Kimga qanaqa keyingisi. Ishlarimiz kerak bo'lsa, mana bu ham mexanizmli турецкий fasonda bo'lgan, qo'llari ziljiydi, спинка lari ham ziljiydi. Bu ham ziljiydi. Размер i 3.30 ga 2.30, narxi 6 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Ichida bitta stoli bor, stol sotilib ketdi, hozir yo'q. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib qo'ysanglar bo'ladi. Oyoqlari yog'och hamda mexanizmli турецкий modellardan 22 plus masalga ishlatganmiz deyapti usta. Lekin сиденья si ham bir tomonlama qarangki, mana bu keng bo'ladi. Спальный qilib Ikkitasini foydalansa bo'ladi. Bunisini bu yoqqa bursanglar, двухспальный bo'ladi, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Mexanizmlarning ishlashiga bir baho beringlar. Rosa qulay, yengil. Спальный bo'ladi. Bemalol yurakka yaqin inson kelsa ham shunday mosini zilzitib qo'ysanglar, спальный bo'lib qolsa ham bo'laveradi. Aziz obunachilar, mana ko'rsanglar bo'ladi. Shu chiroyli holatda ishlarimizni tanishtirdik. Xudo xohlasa, ustaga telefon qilinglar, chiroyli narxlarda, hamyonbop narxlarda hamda доставка sini ichida qilib, uylarga yetkazib beradi. Yetkazib borganda ham qanaqa? Buni chiroyli qilib стрейч lab o'rab, chilinmaydigan, netilmaydigan qilib boradi. Xudo xohlasa, orqalari ham o'zlarini materiallaridan bir qator obunachilarimiz so'rayaptiki, orqalari ham o'zini materialdanmi deyapti. Xudo xohlasa, hammasi narsa orqalari o'zini materialdan. Ko'ringlar, layk bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, hali bundan zo'rlarni chiqaramiz.